assalomu alaykum everest youtube kanali kuzatuvchilari bugun studiyamiz mehmoni kamoliddin kamoliddin yaqindagina sakkiz ballni qo'lga kiritdilar ieltsda birinchi urinishda işte. xush kelibsiz intervyuga rozilik berganligingiz uchun rahmat chunki biz o'ylaymiz sizni bosib o'tgan yo'lingiz bu qolgan kandidatlarga ham juda katta bir motivatsiya и juda yam foydali deb bo'ladi deb ham umiddamiz xo'p kamoliddin o'zingizni ozgina tanishtirsangiz qayerda o'qiysiz necha yoshdasiz mani ismim kamoliddin familiyam fozilov ikki ming beshinchi yil ikkinchi martda tug'ilganman hozirda uh, maktabda o'qiyman um, o'n birinchi sinfda va shu bir yil oldin keldim everestga shu ke. yigirma beshinchi fevralda imtihon topshirdim keyin 'shu sakkiz oldim bu birinchi marta ielts topshirishingiz um, birinchi marta uh, juda judayam bir quvonarli rezultat o'sha uh, kuni rezultatlar odatda juma kuni chiqadi juma kuni Uh, kamoldinga sms kelmagan va biz sertifikatni oже uh, o'qituvchi feruza ham panika bo'ldi nechi bo'ldi ekan nechi bo'ldi ekan deb keyin uh, sertifikatingizni ochib ko'rganingizda sakkiz bo'lganda juda hammamiz xursand bo'ldik bir boshidan boshlasak everestga kelish -ke tarixingiz qanaqa bo'lgan everestni kimdandir rekomendatsiya orqalimi reklamalar orqali shu uh, haqida ozgina suhbat qursak shu uh, ikki ming yigirma ikkinchi yil yanvar oyida boshida ingliz tili ozgina o'rganishim kerak baribir dedim qaysi bir o'qishga topshirsam ham ingliz tili kerak bo'ladi dedim keyin surishtirdim kurslarni va ozgina o'zim o'qib ko'rdim keyin baribir uhe центрga borishim kerak deb o'yladim baribir baza yo'q edida uncha keyin shu qarindoshimlardan bittasi maslahatb ko'rdi everestga uchrashib ko'rdim keyin nozi filiali yaqin edi o'sha eng man tanigan bir filial everest filiali noza edi borib ko'rganimda shu guruhga qo'yishgan пробный урокka keyin u yerda o'zbek tilida o'tilardi manga yevro gruppa qulayroq edida keyin shu mirzo ulug'bekdagi filial bilan bog'lanib shu yerda darslar bor sizga to'g'ri keladigan deyishdi keyin keldim keyin shu yerda qoldim mis feruzada o'qidim shotroyeva feruzada bir yil davomida tahsil olib qaysi lebeldan boshlagansiz elementaryga qo'ishdi elementarydan boshlab bir yil davomida o'qidingiz va ieltsdan sakkiz nanchani qo'lga kiritdigiz chunki bu tomoshabinlarni eng qiziqtiradigan joyi bizdan ham ko'p so'raladigan joyi qancha vaqtda oldi qancha vaqt ketdi qancha vaqt olsa bo'ladi degan savollar siz nima de degan qanday javob berasiz shunga qancha vaqtda olish vaqt qanchalik muhim qanchalik rol o'ynaydi bunaqa yuqori rezultat olishda endi odam o'zini qanaqa mm, qilib ishlayapti ilib olish qanaqa materialni darsda berilgan materialni man o'zi avgustda topshirish niyatim bor edida shu yetti oy bosib o'qiyman deb avgustda topshiraman dedim keyin u dekabrga cho'zildi keyin mayli dedim dekabr dedim keyin u fevralga cho'zildi keyin fevral oxirgi data deyishdi işte, uje fevralda topshirasan bir yil bo'lyapti cho'zish keragi yo'q chunki dekabrda uh, uje listening uh, reding sakkiz to'qqiz chiqardida lekin writing speaking hali bor edi ishlash kerak edi ancha keyin o'shani ustoz sezdimi baribir fevralda topshirgani yaxshiroq dedilarda ham baribir gruppada ketganda gruppa bo'yicha ketasizku baribir gruppaga berilgan material o'shanga baribir cho'zildida endi lekin hammasi yaxshi o'zini vaqtida bo'ldi yaxshilikka bo'ldi oxiri oh, quvonarli bo'ldi rezultat ho'p uh, shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman uh, miss feruza ya'ni feruza shoturayevani uh, ielts ballari o'zlarida personal rel yetti ielt olganlar oxirgi tamtlari juda ko'p mif desa bo'ladi bu narsani mana mifligiga yana bitta isbot o'qituvchini balli o'quvchini rezultat olishida qaysidir miqdorda rol o'ynaydi lekin bunaqa yuqori ball olish baribir o'quvchini o'ziga bog'liq deb o'ylayman siz qanaqa fikrdasiz masalan feruzani ielts bali yetti sizda sakkiz o o'quvchisi bo'ldi sakkiz oldingiz bu narsa sizga qanchalik nima desa bo'ladi ta'sir qilganmi ta'sir qilmaganmi yo'q o'zi uni uncha manimcha любой ustoz o'hi staji bor ikki uch yil baribir ko'rgan treninglarda qatnashgan o'qitish yo'llarini biladi u bolani mana shu kerakli уровеньgacha olib chiqib bera beroldida keyin u yog'i уже ustozga umuman bog'liq bo'lmay qoladida o'zi o'quvchini o'zi harakat qilmasa u umuman rol o'ynamaydida masalan bazani ilib olish masalan shu лыr yettiga olib chiqib olishga ustozni yordami juda e, yam katta ustoz kerak i man o'ylayman shu ikki uch yil staji o'zi ham yetadida balga umuman qaramagan taqdirda keyin u qolgani o'quvchini o'ziga bog'liq deb bo, o'ylayman chunki o'zi bilib oladi lrein qanaqa qilib yechiladi strategiyalarini bilib oladi и keyin uyog'i oжe sakkiz to'qqizga olib chiqish uni o'zini qo'lida bo'ladida e, ozi ustoz tushuntirishi bo, kerak bo'lgan narsani tushuntirib bo'ldi keyin harakat o'zi o'quvchini o'zidan bo'ladi o'shanga ustozni rezuльтаti unchalik muhim emas o'sha unga bazani o'rgatib berishga uni kuchi yetadi yetti bo'lsinmi olti yarim bo'lsinmi sha yerda ishlayaptimi staji bormi uje biladi nechta o'quvchini qilgan o'qitgan uni qilib berish muammo emas просто baribir o'zlari ham aytganlar o'quvchidan oltmish oltmish foiz rезультат o'quvchini o'zidan debdi keyin qirq foizi ustozdanda bu haqiqatda u baribir o'quvchini o'ziga borib taqaladi tushunarli demak o'quvchi erishgan balda o'qituvchini uh, o'rni bor lekin u olgan ball juda katta bir rol o'ynamaydi ya'ni o'zini personal re qanchadir miqdorgacha olib chiqishga yordam beradi va u yog'i o'qituvchi va o'quvchini kombinatsiyasi ya'ni o'rtasidagi uh, o'rtada kelishib ishlashni natijasida bu rezultat kelib chiqadi tushunarli ho'p endi sab testlar haqida gaplashsak e, sab testlaringizmaa ko'rib turibmiz listeninga sakkiz reading to'qqiz bu dahshat e, writing yetti speaking ham yetti overall sakkiz balni qo'lga kiritgansiz ho'p nega listening sakkiz ne, reading to'qqiz listeinda qanday xatolar bo'ldimi yoki o'tkazib yubordingizmi endi menga har doim o'zi <coughs> eskidan reading yoqardi chunki listeningda bitta audio o'tib ketdimi javob o'tib ketdimi uni qayta aytmaydida bo'ldi qolib ketdi shu bilan <laughs> readingda sizga bir soat vaqt beriladi material qo'lingizga beriladi xот bitta prilojeniani bir soat o'qingda u sizni qo'lingizdada qancha o'qiysiz xohlagan paytingiz orqaga qaytib o'qiy olasiz qolib ketgan joyingizni ilolmagan joyingizni listeningda bittada o'tib ketadida endi o'sha multiple maltip boshqalarda bilma tushunmay qoldim o'shanda ozgina shubhali joylar bo'ldida o'shanda ikkilanishlar o'shanga sakkiz o' sakkiz ho'p listeningni oshirishda qanday maslahatlar berasiz kandidatlar uchun nimalar qilgan foyda endi o'zi listening uh, passiv listening bo'ladi aktiv listening bo'ladiku uh, pessivga o'sha podkast eshitib yurish kun davomida nima ish qilsa ham bir uy ishini qiladimi podkast eshitib yurish quloni hmm. uh, o'rgatib yurish ingliz tiliga o'sha uh, narsani podkast eshitishni любой ingliz tilida material eshitish qo'shiq eshitishni aktive lstinga aylantirib yuborsa bo'ladida masalan man metroda kelib yurganimda ham podkast eshitardimda nimadir <laughs> qolib ketsa qaysidir <laughs> joy o'tib ketsa orqaga <laughs> qaytarardima qaytadan eshitardimda чтобы har bitta so'zni har bitta intonatsiyasini eshitib tushunish uchunda olti minutlik audioni man bir o'n minut o'n besh minut eshitishim mumkin edida quloq o'rganib olish uchun даже kino ko'rganda ham e, uni orqaga qaytarib qaytarib eshitishga harakat qilardimda har bitta so'zini o'sha aktiv listening bo'lib ketgandan keyin quloq o'rganadi и e, eshit oladi tushuna oladi keyin listening redinga eng muhim narsalardan bittasi bu fokus konsentratsiyani jamlash u konsentratsiyani jamlash ko'pchilik aytadi praktis bilan praktik bilan bo'ladi u to'g'ri lekin yana bitta narsa bor uni ko'pchilik uncha nazarga ilmaydida bu yaxshi uyqu yaxshi dam olish kechqurun masalan man olti soat dars qilib olti soatdan kam uxlab qolardimda ertalab turib yana dars bo'lardi mokka borardim lestiningni ko'pini o'tkazib yuborardm yaxshi eshitoman konsentratsiyamni jamla olmas edimda keyin o'shani eshitib qoldim bir kun uxladim vaqtliroq yotdim yaxshi качественный uyqu bo'ldida keyin fokus ancha munchaga oshdi va boshqa faktorlar ham bor fokusga juda katta uyquchalik rol o'ynamasa ham nu no, ularni ham baribir roli bor bunda masalan ovqatlanish hayot tarzi sport bilan shug'ullanish boshqa masalan fast food yesa yoki boshqa miyaga ta'sir qiladigan ovqatlar ketsa u baribir ta'sir qiladi fokusga odamni o'zini his qilishiga ham ta'sir qiladi man masalan gaziроvannый napitok hamma fast fooddan atkaz qilgandimda chunki o'zimni ham g'alatiz sik his qilardimda masalan bemalol nimadir uh, qilolmas edim redingmi listeningmi chunki buni rostdan miyaga ta'siri borda uh, keyin uyda um, ko'p qolib e ketish kerak emas dars qilib masalan письменный ishni uy ichida qilgan yaxshida yozish boshqa yoki eshitish tinch joyda no masalan okb qaytarish yoki kitob o'qish uni toza havoda qilgan yaxshiroq chunki mm -hmm. toza havo baribir uh, ko'chada qilgan toza havoda qilgan ishi baribir качественныйq bo'ladida tezroq eslab qoladi bu uh, ko'p kitobda o'qiganmanda bu haqida o'shanga uh, ko'chaga ham chiqib odamlar bilan aloqa qilib turish kerak masalan полniy uyga uh, kirib ketib bir oy chiqmasdan tayyorlansa baribir bunaqa katta rezultatga erisha olmaydi chunki odamlar bilan muloqot qilish ko'chaga chiqish quyosh nurini natural light olish u juda muhim odamlar buni unaqa kerakemas narsa deb o'ylashi mumkinda нu bu katta rol o'ynaydi har xil strategiyalarni inson o'zida qo'llab quvalab o'ziga mosini topishga qanday qaraysiz unda vaqtdan yutqizib qo'yish ehtimoli bormi yo'q agar u рealni shu strategiyani o'zimga mosini tanlayman desa unda manimcha vaqtdan yutqizmaydi muhimi uni tez qilish xohishiga bog'liq agar cho'zib cho'zib yuraversa unda vaqtdan yutqizadi No, baribir o'zini strategiyasini topib olsa unda keyin uh, bosadida резки ko'tarilib ketadi endi u strategiya uh, aniqda unaqa hammada har xil bo'lmaydi manimcha endi hammani ilb olish har xil hammani potensiali har xil ну no, strategiya manimcha bir xil просто uni intensivнос farq qilishi mumkin masalan tez il oladiganga bitta o'sha strategiyani bittada qo'llashi mumkinda ish berishi mumkin No, qolganlar ikki uch marta yoki e o'sha strategiyani sekinroq qilishi mumkin o'sha potensialga bog'liqda no, ну strategiya bir xil manimcha ui hamma biladi lreytingi nima qilish kerak kuchaytirish kerak til o'rganayotganda insonni qobiliyati qanchalik rodi qobiliyat bo'lishi kerakmi qobiliyat o'zi juda ham hayp qilyborilgan narsada chunki nechta nechta işte, ne işte, buyuk insonlar borda karyerasi juda yam dahshatlida ну ularni talanti bo'lmaganda umuman hech kim ularga ishonmagan yoshligida o'sha avtobiografiyasini eshitib ko'rsangiz umuman bir o'n martalab fayler bo'lgan hard work bilan olib ketadida baribir hard work talentni bosadida o'shanga potensial baribir muhim ну bunchalik emas hard hardworkchalik muhim emas lekin potensial bo'lib turib ham hard working qilsa unda juda zo'r rezultatla kelib chiqadi tushunarli ho'p resing haqida gaplashsak rezing bu to'qqiz resing bu hammaga ham bir sevimli emas shaxsan meni sevimli partim emas rezing har doim aytib kulaman reasing is not mine siz qanday sizga o'zi o'qish yoqadimi yoki o'qish yoqadi chunki o'qishda aytganimdek o'zimni qo'limda bo'ladida bemalol o'qiy olaman tushunmagan narsamga orqaga qaytib tushunib ola olaman va uh, reytingni oshirishda uh, ikkita key faktor bor bu o'sha coherenc anaqa reding ma'lumotni matnni bittada o'qib tushunib olish va okab shu ikkitasi past bo'lsa o'shanda reding past bo'ladida ikkitasi kuchaysa unda reyting ham oshadi u birinchisini kuchaytirish uchun komprohension uh, reyting bo'yicha tushunish uchun baribir ko'proq o'qish kerak artikl o'qish juda yam katta yordam beradi va kitob o'qiganda просто масалан o'ziga maqsad qo'ygan 10 страница o'qiyman deb tez tez o sha o'n страницаni tugating bo'ldi deyish kerak emasda bittala, bittalab bittalab ma'nosini tushunmaguncha o'qisa o'shanda u omensin o'sadi masalan bir sстраницаni bir soatda o'qib tushunsa u harakat qilaversa harakat qilaversa u keyin tushib tushib o'n minuta besh minutda tushunib olishga to'g'ri keladida va retinglarni masalan bir soat berilsa ellik minutda ham qilib tashlashi 3 uchta işte ps okblarga kelsak ok blar aytganimdek toza havoda yodlagan yaxshiroq app bor prilojeniya okberga yordam beradigan doacars juda yam zo'r prilojeniya unga so'z kiritasiz kartochka o'zi tayyorlab beradi prilojeniya va unga har kuni kirasiz o'zi zo'r yodlaadi va man ə, bar, o daftarim bor o'shanga hamma o'sha c one s yozib chiqardim bir xilgida uh, verblarni yozib chiqardim uni yozardim переводini yozib qo'yardim kino ko'ramanmi uh, artikl o'qiymanmi qaterdan b toplsam ham yozib qo'yaverardimda o'sha daftarga mm -hmm. va uni yotib olib unaqa yodlamas edim masalan qaytarib qaytarib uni keyingi safar matnda ko'rib qolsam esga keladiku baribir shu so'z tanish tanish deb keyin yana пerevodini qarab ko'rardimda de, e, bo'ldi deb o'sha ikki uch marta matnda tushsa u shu so'z bilan yo'liqsangiz уже esda qolib ketadi va masalan e, maktabga borganimda yoki o'sha metroda yurganimda u daftarni prosta qarab chiqardimda visual memory borku o'shanga o'tishiga yordam berardida qarab turaverardimda masalan e, bu so'z pереvodi qarab qarab chiqardimda o'sha esda qolib ketardi keyin bitta qarab chiqardim ozgina yodlashga harakat lardim esda qolib ketardi у ya'ni u vokni har doim ishlatmasangiz ham lekin o'sha redinglarga kelganda hmm. ma'nosi esga tushadi o'qib ma'no tushunib olsa bo'ladi tushunarli writing haqida gaplashamiz writing yetti bu juda yam yaxshi natija chunki juda ko'p kandidatlar orasida bu престижный uh, ball desa ham bo'ladi yettini chunki writing baribir uh, biza native emasmiz biza native bo'lmay turib boshqa tilda esse yozib o'z fikringizni ifodalash va undan yetti ball olish bu normal holat deb hisoblayman men shaxsan bunda <coughs> bunga erishishni sir asrorlari yoki strategiyalari qanday simple o'qishmi yoki simple esselarni tahlil qilishmi yoki ko'p yozishmi yo op yoki o'zingizni ideyalaringizdami qaysi biri muhim faktor deb o'ylaysiz u <laughs> hamma aytib chiqqaningiz muhim но no, uh, buni qo'shib ketsa bo'ladida masalan redinga ishlayotgan payt artikl o'qiyotgan payti uh, masalan man kitob o'qiganimda o'sha şey, etimik o'qiganimda ko'rardimda bitta ideya chapteri ideyasi uni ikki uch stranitsa yozardida bundoq olib qarasangiz bitta gapni atrofida ikki uch stranitsa aylanyaptida uni pe qilaverardi bitta so'zni almashtirardi грамматически strukturani almashtirardi ikki uch страница chiqib ketardida ну no, ideya bitta narsa bu raytingda juda ham kerakli narsada chunki bir xilgida bir g'alati g'alati topiklar tushib qoladida ideya umuman bo'lmaydi bitta kelib qolishi mumkin ko'pida yo ikkita uni siz ikki yuz ellikta so'z yozishingiz kerak taski bo'lsada o'shanda shu mm -hmm. e, e, narsa zo'r qo'l keladi birinchi ozgina background yozasiz keyin main ideani ozgina yozasiz keyin uni boshqacha qilib yozasiz mana shunaqa gapni aylantiraverasizda so'z chiqish uchun keyin argumentlar bilan support qilasiz u main ideani ikki yuz ellikta chiqadi и writingda o'sha kitobda o'qigan strukturalaringiz qanaqa qilib avtor uni pqilyaptiki shunchalik ikki yuz t chiqib ketyapti chunki man o'qiydim bitta narsada bitta gap aylanyattida ikki h stranisa bir xiligda zerikib ketardimda xuddi o'sha gapni gapiraverardi gapiraveradi boshqacha primer olib kelib berardi nimadir mm. qilardida cho'zardi shunchalik ko'p so'z chiqib ketardi keyin har kuni yozish kerak baribir o'zim to'g'risini aytaman e, har kuni qanaqadir esse yozishga erinardim chunki uyda o'zingizni topik tanlab turib qaysidir topik tanlab turib yozishga majbur qilish bu o'ta qiyinda yozgiz kelmaydi masalan man mokka borganimda u yerda hech qayerga ketolmayma topik berildi yozishim kerak baribir uyerda yozardim uyda oddiy jornain qilsa bo'ladi um, oddiy oddi xayollaringizni planlaringizni bugun nima qilishingiz kerak kecha nima bo'ldi o'rtog'im bilan ko'rishdim magazinga bordim hammasini inglizchada yozaverasiz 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 uyerda masalan reyting yozayotganda qanaqadir o'ziga дополнительный prehui создаat qilish kerak emasda bu hozir yozmasam past ball chiqib qoladi nimadir yozishim kerak nimadir yozishim kerak deb unda writing blok bo'lib qoladida ideya kelmay qoladidastop no, bo'lib qoladi shunday no, umuman hech nima yozolmaysizda xuddi siz piece of art sozдаат qilyapsizda kreativnost yoqib расслабится qilib yozish kerak buni praktis qilish uchun uyda o'zini xayolini yozish juda ham qulay masalan siz vaqtga qo'ymaysiz unda vaqta qo'ymaysiz yo'q ha o'ziz qanaqadir vokablr esigizga kelib qoldida mana shuni s one bitta varianti bor edi deysizda de, de, vokabla daftaringizda de qaraysiz qaraysiz bo'ldi mana shuni ishlataman deysizda de, bitta ishlatdingizmi ujе esda qolib ketadida u mm -hmm. bemalol o'ziz xohlagan грамматический strukturalarni oddiy journal qilib praktis qilsangiz bo'ladida masalan writingda uni qilishingiz sal qiyinroq bo'ladida esingizga kelmay qoladi oldingizda pереводchikniz bo'lmaydi uyda hamma sharoitingiz bor bemalol o'tirib o'shani sekin sekin развивать qilaverasizda и simple o'qish ideyaga yaxshi и artikl yaxshi endi simple o'qilar zerikib ketishi mumkinda to'g'risi chunki bitta o'sha strukturani o'qiveradi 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 реальнi qiyin topik bo'lib qolsa masalan yangi kelib chiqqan problemalar haqida ideya realni kam bo'lsa simple o'qigan yaxshi baribir no, ну любой kitobdan olib ketasizmi <coughs> artikl o'qiysizmi o'sha ideyalarni olib ketishga harakat qilish kerakda eslab qolish um, mana shu zo'r ekan mana shu reytingda kelib qolsa yozaman mana shuni deb man mana shu reytingda ekzamenda mana shu t отдельный zo'r zo'r frazalarni yozib chiqqandim o'zimni dnevnikimga xuddi hmm. o'shalarni yozdimda u esda qolib ketgandida как kvo edida u мотиvatsioнный tема saks edi o'shalarga zo'r tushganda ozgina otini to'g'alab buni to'g'lab yozgandim ana zo'r chiqdida tasc faqat, yeah. faqat simple bilan ijod qilinadigan narsa emas bu chunki bor narsani izish kerak u yerda o'zingizni eksperiyensingizdan yoki global bir muammo emasda u yerda aniq bir nimadir beradi данный beradi uni yozib berishingiz kerak uni faqat simple bilan qarayrdim masalan qanaqa qilib so'z ko'paytiribi chunki sample o'qiydim bir yuz ellikta so'z yozyaptida nu no, juda yam kichkina ko'rinyaptida hmm. buni o'qib chiqdim tez o'qib chiqdimda shu bir yuz ellikta so'zmi deb o'ylardimda keyin ichiga qarab chiqardim nima bu yozdiki qanaqa so'zlar qo'shdi qanaqa struktura ishlatdi bu bir yuz ellikta yozib qo'ydi chunki men ham shunaqa yozardim bir yuzgacha zo'rg'a chiqardida bir yuz yigirmata chiqib qolardi nega unda chiqyapti manda chiqmayapti derdimda hmm. ya'ni ich ichiga qarab chiqardimda variety bo'lishi kerakda chunki u bitta ideyani shundoq o'ziligicha yozib qo'ymas edida oldiga nauni oldindan ejectiv qo'yib qo'yardi keyin qanaqadir дополнительный nimadir qo'shaverardida de, o'zidan so'z ko'payishi uchun background ozgina berib ketardi а так tasonda sample ko'proq o'qish kerakda o'sha strukturalarni strukturalarga ko'nikib olish kerak o'sha strukturalarni yozishda bemalol bo'lsangiz osha <coughs> bemalol yozaverasizda imtihonda tastvon yaxshi chiqardida eski task tastu endi topikka qarab u qaysi topikka tushishiga qarabda bilib bo'lmaydi tastvon yoki map yoki lingraf shu tushadi uni strukturalarini yodlab olsangiz yozib ketaverasizda tushunarli ho'p ekzamenni qiyin osonlik tushishi masalan har har kunda har xil tushadiyu har sanada bu ham rol o'ynaydimi yo aytmoqchi bo'lganim masalan yaxshi natija chiqishi uchun man shunaqa gap eshitganman o'sha sizni kuningiz bo'lishi kerak deydi ya'niling siz o'ylaganday tushishi kerak rezing ham masalan reytingda topik siz bilgan topik tushishi kerak bu narsalar qanchalik muhim yoki bilimi bor odam har qanday vaziyatda shu balni olib chiqish ehtimoli bormi shu ikkinchisi chunki endi reytingga keladigan bo'lsak bir tarafdan oson topik tushib qolishi bu uncha yaxshi emas chunki ideya ko'p keladida juda yam ko'p keladi besh oltita idea kelishi mumkinda uni qanaqa qilib ikki yuz elliktalik so'z qilib strukturani to'g'ri yozib <laughs> bitta essega chiroyli qilib sig'dirib berishingiz kerakda shuncha ideya keladida siz ularni orasidan bitta ikkitasini tanlab olishingiz kerak a qiyin to'pik tushsa u yerda zo'rg'a bitta yo <laughs> ikkita ideya keladi yoki umuman kelmaydi o'shaning uchun u yerda kreативность eng ko'p ishlaydigan joyda siz o'zingiz to'qib nimadir yozishingiz kerakda ikki yuz ellikta so'z qilish uchun да tushunarli ho'p speaking haqida gaplashadigan bo'lsak speaking ham yetti ball yomon emas yaxshi juda ham yaxshi bun qanday o'ziz ekspert qilgandaymi yoki kam baland yuqori past yo'q ekspert qilgandim chunki uh, speakingga kirganda o'zimda uh, juda ham уверен edim to'g'risi uh, masalan uh, man ko'rardimd sinfdoshim ham bor edi ko'p tanishlardan eshitardim potensiali zo'rda praktis qilganda mo qilganda sakkiz to'qqiz olardi listening readingdan imtihonga kirgan olti yarim yetti olib qo'ygan yaqinda o'zimizda ham bola bo'ldiku potensiali zo'r ну no past ball chiqib qoldi u bitta katta sabab u hayajonlanish hayajonlanish masalan man imtihonga tayyorlanayotganda har tarafdan tayyorlanishga harakat qilardimda masalan man bilim ol oldim to'qqiz sakkizlik qili oldim ну вдруг hayajonlanib qolsamchi imtihonga hech qachon kirmaganman bilib bo'lmaydi nima bo'ladi oldimda kim o'tiradi man unga ham tayyorlanardimda kunni ozgina qismini meditatsiyaga yoki dam olishga yoki hamma narsani qo'yib qo'yardimda просто ko'chaga aylanishga chiqardim suv bo'yida daraxtlar bo'yida aylanish miyani реально dam oltiradida siz o'rganishingiz kerakda bu ham bir bitta skill прещур tagida o'zini yo'qotib qo'ymaslik споойный turish uni baribir развиваться qilish kerakda tug'ilishi bilan bunaqa bo'lib ketmaydida unga ko'pchilik ishlamaydida imtihonga kirganda hayajonlanib ketadi chunki reyting to'qqiz chiqdi o'sha bolani ham potensiali kamida sakkizlik edida yaxshi bl u o'sha man chiqib so'rayapman imtihondan qalay bo'ldi reyting deyapman yo'q shoshilib qoldim deyapti uchinchi sg ulgurmay qoldim boshqa deyaptida man tugatib bo'lganimda uchta pssj bir sakkiz to'qqiz minutim qolib ketyotgandida man umuman hay hayajonlanmaganmimda to'g'risi ekzamendan chiqqaningizni eslayman o'sha everestda bo'lgan edi juda sovuqqon chiqqan edingiz ya'ni sovuqqonlik muhim rol o'ynaydi baribir qanchadir miqdorda juda yam chunki alam qiladida shuncha tayyorlandigizda bitta hayajonlanganiniz uchun bo'ldi ikki million havoga uchib ketdidadaoldin baribir demotivatsiya bo'ladi odam o'zini baribir shu психологически tayyorlash kerakda imtihonda qanaqa bo'ladi u Uh, oddiy meditatsiya qilardi ko'pchilik aytsam uh, kulib qo'yardida meditatsiya qilaman spikingda topikga tushib qolsa masalan xobbi haqida kunlik daily rutinai aytib de ber desa meditatsiya qilaman desam nima u uh, meditatsiya derdida de. o'ylashadi nimadir bir um, qanaqadir священный narsa dedi uni faqat mana rohiblar qiladi bosqa u meditatsiya unaqa слишком комliк uh, narsa emas u oddiy o'tirasiz oddiy chuqur chuqur nafas olasiz xayolingizni uh, o'zini joyiga keltirib olasiz bir o'n minut o'n besh minut kuniga bo'ldi ну effekti juda yam o, dey, o, shangie, katta uni uh, o'zingiz ham sezasizda masalan dars bo'lyapti boshqa bo'lyapti siz spokoyn o'tirasizda uncha hayajonlanmaysiz nimaga o'sha meditatsiya qilgan paytingiz siz o'zingizni bosib olgan bo'lasizda u ta'sir qiladida baribir o'shanga man bunga ham katta e'tibor berardim и imtihondan oldin speking imtihonimdan ham oldin mein emn ham oldin bir kun umuman uh, dars qilmaganman oddiy uh, telefonni chetroqiga qo'yib qo'yganman chunki telefon juda yam miyani stimulyat qilib yuboradida uh, miya загруженный bo'lib qoladi qo'yomadia ishlagisi kelmaydi fokus qilgisi kelmaydi qo'yi и miyani e, просто dam oltirganmanda o'rtog'im bilan ko'rishganman parkka borganmiz gaplashib toza havoda bo'lgan keyin vaqtliroq uxlashga harakat qilganman ну no, to'g'risini aytaman mein exzemda bir to'qqiz yarimdami yotisha yotandimda bir birlardami uxladimda uxlamadim umuman keyin ertalab e, uxladim ozgina keyin kofe ichgandim ozgina baribir yordam bo'lsin deb o'shanga bilmadim liing past chiqib ketdimi baribir uyqu o'sha kun ноrмальнiй bo'lmagandida ну no, e, rezina kelganda <laughs> baribir osha konsentratsiyani ushlab unda более уверенный o'zimda tushunarli yana bitta savolim spekinga ba'zi bir topiklar bor mana ba'zi bir topiklar bor o'zbek tilida javob berish qiyin yoki na rus russком javob berish qiyin ideya kelmaydi mana shunaqa holatda qanaqa struktura yoki qanaqa bir anuvlar yordam beradi nima qilish kerak hozir bizada вще katta imkoniyat bor app bor o'shalardan tushadi baribir man ularni qarab chiqqanman par question yiqitadigan joyida qiyin topiklar tushib qolishi mumkin osha eng qiyin qiyin topiklarni qarardimda i youtubega просто o'sha topikka yozardim как speaking savolda yozmas edimda oddiy mana shu tema masalan pollution yoki nois nois haqida qaysidir video ko'raredimda masalan ted tedto bor youtubeda uh, yoki qanaqadir oddiy multfilm sifat videolar bor o'sha har xil video, video ko'raverardimda ideya olib olish uchun baribir nimadir deydiku shu noiz haqida yoki polushin haqida disagrement bor edi nima deyman deb o'ylardimda disagrement tushib qolsa o'shalarda har xil videolar ko'raverardimda ideya olib ololaradim i baribir muhimi o'sha уверенностьa kelib taqaladida man spekingda jon tushdi jon bilan umuman xuddi o'rtog'im bilan gaplashgandek gaplashib chiqdimda o'zi shunaqa ham bo'lishi kerak chunki bizda yaqinda trening bo'ldi treningga borganimizda bir x examiner aytdi speaking bu just interview deyaptida de. u uh, juda ko'p kandidatlar bor part one part ni yodlab kiradi deyapti yodlab kiradi ужe part threeda part three appdan tushmaydi ko'pincha ppdan tushmaydi i o'zini bergan javobidan kelib chiqib uже o'zini levelini ko'rsatib qo'yadi уже puf balon yoriladi deyaptida o'shaning uchun shunchaki ingliz tilini o'rganish kerak deb o'ylayman men ham ingliz tilini o'rganib siz aytganday idealar yig'ish kerak har bitta topikkada i o'shani shunchaki gapirib chiqish kerak o'shanda ham aytyapti part one part one parlarda даже ekzaminator aytyapti что men bilmaydigan bokplari ishlatadi kandidatlar deyaptid man nima ekan deb qolamanda par kelganda yo'q u levelni ko'rsataolmaydi уже o'zini makkillab qoladida qo'pol qilib aytganda o'shaning uchun man o'ylayman undan topiklarda memoi qilgandan ko'ra qandaydir bir qolipni undan ko'ra ingliz tilida levelni no oshirgan и idea yig'gan yaxshiroq deb o'ylayman man ham oldin shunaqa qilardimda shu c one c two yodlab olsam uni bitta ishlatsam katta ball qo'yib yuborardi deb o'ylardimda de. akadem gapirishga harakat qilardimda keyin o'sha mokda e, bir hafta bir marta speaking bo'ladiku o'shanda e, o'sha speaking ekzamener aytdida manga hammasi yaxshi sizda hammasi yaxshi nu no, kasual chiqmayapti deydi baribir ani akademik chiqib qolyapti deydi chunki man ritingga yodlagan uk ishlatardimda u studentlarni aybi emasda chunki u man yaqinda bilganmanda mana shu imtihonimga bir oymi qolganda aytishganda manga u oddiy daily conversationda o'tishi kerak degan shunday qanaqadir замудренный nimadir qilib tashlamagin yodlab olganingni sezib qoladi deganda keyin man qarab chiqdim freze verlar kinolarda uh, freze verdlarni qarayrdim oddiy oddiy qanaqa qilib gapiryapti yodlardimda frazalarni целый предложенияni yozib chiqardimda u r daftariga keyin umuman uh, qanaqadir сложный грамматический struktura ishlatmadim speakingda qanaqadir uh, ishlatmadim oddiy gapirdim uh, и уверенный edimd yo'q edi chunki ko'pchilik bor ideyasi bo'ladimi fluens zo'r bo'ladimi bitta qo'rqib qolsa speakingda nima bo'lib qolar ekan deb u o'ladida уже bo'ldi qilib hech nima gapira olmay qoladi o'zini yo'qotib qo'yadi osha speaking conversation o'sha treningd bu just a conversation conversation bo'lishi kerak speaking examiner va kandidat o'rtasida shuning uchun o'zingizni biladigan ideyalaringizni ingliz tilida yetkazib berishingiz kerak o'sha narsa spekingdagi bahoni keltirib chiqaradi kamoldin shu joyda man o'qituvchi haqida gaplashmoqchiman miss feruza haqida ularni bu chdagi roli ular bergan maslahatlar qanchalik qo'l keldi shular haqida ozgina gaplashsak miss feruza o'zi o'zlari yoshlar o'shanga ular bilan ishlash qulayroq chunki baribir tushunadilar o'zlari shundan o'tganlar baribir ishlash ular bilan o'qish osonroq bo'lganda ham ularni rollari juda ham katta chunki mm, masalan um, bo'sh ketib qolgan paytlarim ozgina chalib qolgan paytlarim ular srazi adamga telefon qilardilar keyin давай buni nimadir qiling derdilarda de, keyin adam borib gapirardilar keyin yana ham qattiqroq o'qiydimda bir xilligda bo'lgan shu miss feruza telefon qilaverganlarda man o'qiyapman ну yani telefon qilaverganlarda nimaga qilyapsizn desam yo'q sen yaxshi o'qimayapsan derdilarda keyin jahlim chiqib ketib ham yaxshiroq o'qilganmanda именно mana shu bo'ldi telefon qilmasinlar debda no bu yaxshi ustozlar uchun masalan qaysidir bolani ko'rsa uni eplolaydimi mana shuni olib ketdimi uni qattiqroq o'shagan yaxshida baribir yaxshi o'qimayapsan deb uni maqtab qo'ysangiz bo'ldi battar bo'shashib ketadida unga наоборот qattiq gapirib u past olgan ballaring past hozir yaxshiroq ishla unaqada imtihonda вооще past olasan deb sal ozgina demotivatsiya qilib qo'ysa uni harakat qilib u battar ko'proq motivatsiya beradida unga u yaxshiroq o'qiydi agar uni o'zini qiziqishi bo'lsa agar xohishi bo'lmasa shunda ota onasi aytayotgani uchun o'qib qolsa agar unga shu gaplarni aytsangiz kerak emas deydida de, dey de? manga o'qimay qo'yadi agar bola reальны o'qigisi kelyaptimi rea katta balo olgisi kelyaptimi shuni ko'rsa уже qattiqroq oshirrishi kerak chunki bildingizmi u ketmaydi hech qayerga qochib ketolmaydi baribir o'qiydi shuni unda qattiqroq bosergan yaxshi strategiyalari juda ham yordam bergan bir xilgida readingda matching matching headings yoki paragraphs redinbo'lganda unda masalan qiynalardimda oldin past chiqardida keyin mundoq qarasam feruzani taktikasi zo'r ketyaptida masalan paragrafni o'qiyrdilar keyin har bitta hedinni o'qib chiqardilarda tushadimi yo'qmi mundoq o'qiyrdilar paragrafga taqqoslab ko'rardilar tushyottimi yo'qmi man shunaqa qilmas edimda qiynalardim keyin xato chiqib ketardi keyin shunaqa qilishni boshladim hedin uncha umuman xato chiqmas edida xato chiqishi mumkin bo'lgan narsa truf oda chiqib qolishi mumkin hmm, okay, edi bкozgina bo'ldi ularda umuman xato chiqmas edi o'shanga ularni strategiyalari qatta yordam berdi mana sakkiz balni qo'lga kiritdingiz bu ajoyib natija katta yutuq endidagi rejalar qanday mana endigina maktab bitir arafasidasiz maktab bitirgandan keyingi rejalar qanaqa endi manimcha hammada qaysidir universitetga topshiraman iloji bo'lsa o'sha yaxshiroq reyting balandroq endi uni ko'ramiz ozgina gaplashamiz qarindoshlar bilan oila a'zolari bilan keyin uh, shu yerda ishlash niyatim bor everestda işte. hmm. xudo xohlaaa evet, baribir ishlash niyati bari. bor да sizday e, yosh kadrlar bizga juda kerak xursand e, bo'lamiz xudo xohlasa sizni o'zimizni safimizna ko'rsak qanday maslahatlar berasiz kandidatlar uchun kamoldin endi nimaga e, e'tibor berishsin ular masalan man e, topshirishimdan bir ikki oy oldin ham mandan so'rashganda nechi olaman deb o'ylaysan endi nechiga harakat deyishsa man sakkiz derdimda oral sakkiz olaman deb unq no, kulib qo'ish sерьезно nechi olmoqchisan deyishadida de. sakkiz deyapman dedimda bir xillar bo'lari дальше спорить qilib ketardida sakkiz ololmaysan san o'ylayapsanmi sakkiz вообще qiyin san oldin yetti ol umuman topshirmagansan bir xilda mayli ko'ramiz deb qo'yardida и реально ishonganlar да sakkiz olasan ololasan deganlar juda kam bo'lganda masalan man sezganmanda sakkiz olishimni chunki man bundoq qaraganman in oshira olaman to'qqizgacha olib chiqa olaman olti uh, yarim yetti qilolaman deb o'ylardim bo'ldi nimaga sakkiz qilolmayman derdimda shuncha odam qilyapti deima man ham qilolayman vaqtim bor deb и odam uh, o'zi uh, bilan uh, честный bo'lishi kerakda masalan o'zi sezyottimmi potensiali yetti yetti yarimlik o'zi shuncha qilgan hardorka sakkizga tortmasligini sezyottimmi bila, o'zi bilan честный бo'lsinda shu yetti yetti yarimga bosib ishlayversinda o'zini uzu o'zi aldab yursa xudo xohlasa sakkiz yarim to'qqiz olaman deb yuraversa u keyin yetti olib qoladi o'zini o'zi battar siqadida achinadida u o'zi biladi ichidan so'rasangiz yetti olishini biladida ну no, yaxshi niyatu baribir deydida so'rab sakkiz yarim to'qqiz deb qo'yaveradida umid qiladida endi baribir yaxshi niyat qilgan bilan o'zi harakat qilishi kerakda man turardim shu telefon juda ham katta narsa distraktor <laughs> man turardim budilnik o'chirardim telefonni polyot <laughs> rejimiga qo'yardim yo <laughs> umuman o'chirardim boshqxonaga qo'yib qo'yardim noutbukdan dars qilardim yoki kitob <laughs> materiallardan dars qilardimda bo'lmasam shu ertalab bitta telefonda o'tirib ketsam bo'ldi keyin qolgan kun ham ketadida mi уже загруженный уже yaxshi il olmaydida o'shaning uchun ertalab man telefonni boshqa xonaga qo'yib qo'yardimda telefonga bir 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 kirib qolishi mumkin edida o'sha speaking qilsam app kerak edi noutbuokimda yo'q edida o'shanga ochardim bo'ldi no, o'sha mundoq o'ziga sel qo'yish kerak nechi olmoqchi nechi oladi o'zi bilan o'zi честный bo'lishi kerakda nechi olan mana shuncha vaqt bor bir oy bor ikki oy bor mana shunaqa mana shunaqa tempda ketaversam yoki okay, ko'proq o'qisam ya'ni ikki soat ko'proq o'qilsam kunlik deyliy rutinimga mana bunaqa mana bunaqa o'zgartirish kiritsam har kuni qaysidir kitob o'qisam nechi ololaman deydi yetti yarim bo'ladimi sakkiz bo'ladimi bo'ldi bosdi bitta duo qiladi yaxshilab mana shuni balni olay deydi so'raydi xudodan keyin unga bosib harakat qilish kerak baribir ko'p narsa shundanda bitta duo qilib qo'yib so'rab qo'yib bo'ldi mana shuni olaman deb o'ylamaydida o'zi siz qattiq harakat qilaverganiniz sari yaqin kelavergan sari man sezardimda mana shu sakkiz yaqin kelyapti derdimda topshirdim man hammasini mana shu yerda o'tirib intervyu berishimni m xonasida sertifikatim birinchi sakkiz iliniq turishini hammasini ko'rardimda xudo xohlasa mana shu yerda turardi turadi deb o'zimga motivatsiya beraverardimda e, ishonardimda no, o'zimga но o'zi bilan честный bo'lishi kerakda masalan so'rayman bir xilgilar yetti olganda nechchi olaman deb o'ylaysan desam o'zi ham yetti olsam kerak deb o'ylardim deydida yetti oldida man oxirigacha shu juma kuni chiqdi shu juma kuni oxirigacha man sakkiz olaman deb уверен edimda masalan ko'pchilik imtihongacha sakkiz sakkiz yarim olaman deydida imtihonga kirib chiqdida nechchi no, olasan endi deb o'ylasa yetti olsam kerak deydida man u sakkizligida shubha qilmaganmanda baribir harakat qilish kerakda har tomonlama yopish kerakda har bitta variant nima bo'lib qolishini uh, o'sha baribir tayyorlansam ham hayajonlanib qolsam nima bo'ladi o'sha hayajonni ham yo'q qilish kerak o'zini psixoлогический tayyorlash kerak har taraflama yopib chiqish kerakda variantni уже sakkiz olmasdan boshqa variant qolmasligi kerak да har bo'lishi variantni olib chiqish kerakda yopib chiqish kerak bunaqa bo'lib qolsa bunaqa yo'l tutaman bunaqa bo'lib qolsa bunaqa yo'l tutaman nima talab qilsa mana shu sakkiz olish hammasini без qilish kerak e bu siz ham sakkiz ola olayman deyish kerak emas shu kerakmi qilaman masalan ovqatda shakari e, ko'p narsalar yoki fast food hammasi mana shu mani miyamga хот nol besh foiz ta'sir qilyaptimi bo'ldi yo'q qilaman chidash kerak masalan o'rtoqlarim bilan ko'chaga chiqib aylanib yurish yoki instagramda o'tirish youtubeda o'tirish xalaqit qilyaptimi bo'ldi yo'q qilaman o'chiraman har bitta yo'lni o'chirib chiqasizda уже faqat sakkiz olasizda undan boshqa yo'l yo'qda hamma mana shuni yopib chiqishingiz kerakda o'rtaga sakkiz qo'yiladi bo'ldi masalan man media hammasini o'chirib yuborgandimda o'rtoqlarim bilan ham ocha masalan trenirovkaga borardim uni ham to'xtatganmanda man trenirovkaga borib kelishimga ko'p vaqt ketib qolyapti charchayapman uyda qilardim ну ozgina ozginada чтобы kasal bo'lib qolmasligim uchun yana chunki immunitet o'rganganu keyin yana вдруг to'xtab qolsa kasal bo'lsam keyin восстановлени ham ko'p vaqt ketardida fokus yana qaytadan jamlashga o'shanga har bitta e, yo'ldan o'zini ehtiyot qilish kerakda masalan man imtihonim yaqin qolganda u bu nimadir masalan mani sog'lig'imga zarar yetkazishi mumkinmi yo'q qilmas edimda man o'zimni asrashim kerak imtihon yaqin dedimda de, mm, no? undan olib qochardimda o'zimni hech narsa qilmaydi deb qilib yuboradi kasal bo'ladi yoki nimadir bo'ladi bo'ldi hammasi orqaga ketadi hamma yo'lni yopib chiqish kerakda har taraflama tayyorlanish kerak har taraflama har taraflama zo'r fikringiz manga judayam yoqdi manimcha xudo xohlasa shu fikrlarga qolganlar ham follop qilsa ancha muncha yaxshi rezultatlarga erishadi kamoldin katta rahmat sizga suhbat uchun juda yam man o'zim tasirlandim suhbatdan qolganlar ham xudo xohlasa ularga ham foydali bo'ladi inshaalloh kelgusi ishlaringizda omad inshoalloh bita kollektivda ishlash nasib qilsin agar nasib qilgan bo'lsa ishlaringizda o'qishlaringizda rivoj rahmat sog' bo'ling